Assalomu alaykum. Tengsiz TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Videolarga like bosish shart emas, chunki biz like uchun ishlamaymiz. Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Bugun sizlarga payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning kiyovlari Hazrati Ali roziyallohu anhu haqida bo'lgan bir ajoyib qissani sizlarga aytib bermoqchiman. Bu qissani hali biror marta birorta imomdan yoki birorta domladan eshitmaganman. Sizlar balkim eshitgandirsizlar yoki eshitmagandirsizlar. Hozir shu hikoyani sizlarga aytib beraman. Oxirgacha eshitishga harakat qilinglar. Hazrati Ali uydan 6 dirham olib bozorga bordi. Endi savdo qilayotgan paytda ikki kishining kelishmay turganini ko'rdilar. Biri qarzini qistar, ikkinchisi biroz muhlat berishini so'rab yalinardi. 6 dirhamini ularga berib tinchitgan Hazrat Ali uyga bo'sh qaytishga majbur bo'ldilar. "Ota, meva olib keldingizmi? Yeydigan hech narsa olmadingizmi, ota?" "Ota, ochman." Hazrat Ali'ning yuragi parcha-parcha bo'ldi. Ko'zlari yoshga to'ldi. "Hozir olib kelaman" deb uydan chiqdilar. Nima qilishini, qayerga borishini bilmasdilar. Shu payt oldilaridan tuya yetaklagan kishi chiqdi. "Hey Ali, tuya olasanmi?" "Hozir pulim yo'q-da." "Keyin berasan, senga ishonaman." "Unday bo'lsa mayli, olaman" dedi. "Xo'sh, qancha?" 100 dirham. "Mayli, oldim." Tuyani yetaklab to'g'ri bozorga bordilar. U yerda tuyaga ham darhol kilin chiqdi. "Tuya sotasanmi, ey Ali?" "Ha, sotaman." "300 dirhamga sotasanmi?" "Ha, sotaman, oling." Puliga darhol bozor o'char qildilar. Bolalariga yegulik, mevalar xarid qildilar. Uyga xursand bo'lib qaytdilar. O'sha kuni uylarida bayram bo'ldi. Bir tomondan yuz bergan voqea muhokama qilinar, ikkinchi yonda taom hozirlanardi. Shu kuni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ularnikiga keldilar. "Senga tuya sotgan odam kimligini bilasanmi, Ali?" "Yo'q, Allohning rasuli, Hazrat Jabroil edi." "Tuyangni kim olganini bilasanmi?" "Yo'q, Allohning rasuli, u zot Hazrat Isrofil edi. Tuya esa jannat tuyalaridandir. Bir musulmonni ehtiyojdan qutqarganing uchun buyuk Alloh seni mukofotladi." "Ha, darhaqiqat azizlar, bandasiga birni bersangiz, yaratgan albatta sizga 10 qilib qaytaradi. Shaxsan hayotimda juda ko'p guvohi bo'lganman. Shuning uchun doimo ehson qilib turing." Bu narsaga iymon keltirgan va ishonganlargina bu ishni qila oladi xolos. Qolganlar esa gumonlanib qolaveradi.